Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlar. Avangard 7-6 kuchli metablogini oxtarib yurganlar uchun Agroservis do'konimizda Avangard metabloglari endilikda $300 evaziga komplektda 4 qatordan 8 qator frezalarigacha beriladi. Yana bitta eng qiziq joyi reduktorlarga italyanskiy deb yozib qo'ygan, ko'pchilik joylarda italyanskiy deb sotilayotgan. Shuni sizga e'tibor berib qo'yasizlar. Italyanskiy emas, Xitoyda zubori bo'lib keladigan bu metablogimiz. Xo'p, Avangard metablogimizda sifati o'ziga yarasa, narxiga yarasa sifatli qilib ishlangan metablog, lekin Xitoydan chiqadi. Xo'p, yoqilg'i turib benzin baklar ekanlar. 3 litrlik soatiga 1/2 litrdan 600 grammgacha benzin rasxod qilib beradi. Yurishi zavodni orqali yarimta torqida zavod oladi. Hamda oldi tomonidagi vozduq ham juda ham katta qilib ishlangan boshqa metablolarga qaraganda. Xo'p, bu vozduq filtrlariga mol quyib beradigan bo'lsa, sizga motori uzoqroq umr xizmat qilib beradi. Xo'p, reduktori o'sha katta reduktorlardan qo'yilgan, sifatlariga gap bo'lishi mumkin emas, quvvatlari ham juda ham zo'r. Mana dokumentdan bedek ko'rib qo'yadigan joyi 170F motorlari bilan jihozlangan bo'ladi. Xo'p, orqa tomonidagi qishloq xo'jaligiga suv nasos, karzir apparatlari hamda pompalar ulab ishlatadigan joy. Baloni 408 yaxshi yumshoq balonlar bilan jihozlangan. Xo'p, oldiga 2ta, orqaga 1tadan zadni hotlari bor. Kimga shu Avangard metabloglari qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekranda nomerlarni qoldirib ketyapmiz. Bemalol kelib, Agroservis do'konlarida $300 evaziga Avangard metabloglarini xarid qilib olishingiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin, qadrdonlar.